Abrashinam O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Miromonovichga. Meni ukam Yarashib Dilshod Interinjiniringda tovarni ответственность bo'lib ishlagan. Hozir sud prosesslari boshladi. Haqiqiy jinoyatchilarni Tagayev Rustam degan odamni hozir prokuratura, Buxoro viloyat prokuraturasi jinoyat ishidan chiqarib, guvohlarni ham men guvoh haqiqiy mana shu yerda meni audio zapislarim bor, haqiqiy video audio zapislarim bor. Haqiqatan jinoyat ishiga aloqadorligi haqida men osmondan olib gapirayotganim yo'q, yo boshqa qilayotganim yo'q. Hurmatli prezident, iltimos sizdan Buxoro viloyati prokuraturasini tekshirishlaringizni iltimos qilib so'rayman. Hozir asl jinoyatchilar borku, pulni milliard pulni yegan odamlar hozir ko'chada yuribdi. Faktim bor meni, faktim bor, audio zapislarim bor, o'shalar bilan gaplashilgan holatlar haqidagi audio zapislarim bor. O'shalarni ham inobatga olmasdan Tagayev Rustamni jinoyat rahbari deb yana keyin jinoyat ishidan chiqarib tashlayapti. Получается pulini olgan bo'ladi-da. Hurmatli prezident, prokuratura qayerga qarayapti? Respublika vazirlar qayerga qarayapti? Xalq shunday qamalib ketaveradimi odamlar? Bu hozirgi zamonimizda sizni siyosatingizga qarshi ketayotganlar bu sharmanda qilyapti O'zbekistonni, bular borku. O'zbekistonni sharmanda qilyapti hozir. Firdavs degan prokuror bilan gaplashgan vaqtimga Tagayevni 50 million jinoyat rahbarini 16 milliardlik isk bo'lgan jinoyat ishini rahbarini ko'chaga chiqaryapti. 50 million zalog bilan jinoyat rahbarini bu qanaqa qonunki 16 milliardlik katta bo'lgan anolarni ko'chaga chiqarib, bizlar ham qonunni bilamiz. Hurmatli prezident, iltimosim sizdan shu narsani boshqalardan tergovga tekshirtirib jinoyat ishi ochtirishingizni xohlaymiz biz. Masalan, men lichni osmondan olib gapirayotganim yo'q. Meni qilgan gapimni aytilayotgan gapimda hammasi fakti bilan bor. Ismga murojaat qildik, prokuraturaga, respublika prokuraturasiga bordik. Kirgizmaydi. Kirolmaysiz. Hech kim fuqaro, O'zbekiston fuqarosi respublika prokuraturasiga kirolmaydi. Ismbisiga kirolmaydi. Bizni hech kim eshitmaydi. Hurmatli prezident. Hech kim eshitmay qoldi borku. O'zbek xalqiga hech kimga kerak bo'lmay qoldi borku. Prokuratura, SMB, ular hammasi borku. Mana Buxoro SMBsi bilan prokuraturasi bitta bo'lib ishlayapti. Oldin o'sha Tagayev Rustam aka degan odam Qashqadaryo viloyati, Surxondaryo viloyati nachalnik o'di bo'lib ishlagan. O'shalarda hozir borku, hozir SBni boshlig'i bo'lib ishlayapti Interinjiniringda. Shuni qo'lisiz, shuni ruxsatisiz yerdan hech qanday tovar chiqmagan. Hozir eng kichkina odamlarni hammasini bo'yniga 16 milliard iz qo'yib qamayoryapti. Sudga men shunday desam, siz chiqib turing deydi. Даже sud eshitmayapti bizlar gapimizni. Bizlar kimga ishonaylik? Prezidentimizga ishonaylikmi? Prokuraturaga ishonaylikmi? Yo SMBga ishonaylikmi? Kimga ishonaylik? Kimga dardimizni aytaylik biz? Hurmatli prezident, iltimos sizdan qonuniy yordam berishingizni iltimos qilib so'raymiz. Qonuniy yordam berishingizni iltimos qilib so'rayman. Shu jinoyatni Interinjineringda bo'lgan jinoyatni men fakti bilan borku, bular aybsizligini fakti bilan qilib beraman. Bular 6 oydan beri o'tiribdi, gala kambag'al borku, it so'ramaydi borku birontasini. It so'ramaydigan odamlarni qamayyoryapti borku.
Galam eng kichkina pastdagi odamlar. Lekin u anavda pullarni hammasini kattalar yegan, 30-40% kattalar yegan. Uni fakti bor menda. Fakti. Mana shu telefonimga o'shalarda ovozli yozilgan gaplashgan bir-birima o'zaro gaplashgan audio zapislari bor. Audio zapslari bor. O'sha zapslarga ham даже ular e'tibor qilmayapti prokuratura borku. U oppoq u chiqaryordi uni. Borku hozir ikkinchi dela qilib ochamiz dedi, u dedi, bu dedi. Xullas borku, mana shunday ishlarni qilyapti prokuratura. Buxoro prokuraturasidan, O'zbekiston Respublika prokuraturasidan umuman noroziman tergovdan. Poraxur, ko'pi poraxur bo'lib ketdi. Imonni hammasi emas. Men imonni mana shu Buxoro prokuraturasini aytaman, poraxur bo'lib ketdi bular hammasi. Hammasi. Buni men qo'rqqanimdan aytmayapman. 6 ta yigit borku, 6 ta yigit qamalib ketyapti. Gala oddiy ishda ishlagan odamlar 6 ta yigit qamalib ketyapti, borku. Qamalib. Lekin kattalar hamma pulni yedi. O'sha kattalarni gaplashgan gaplari, audio zapslari menda bor. O'sha narsani borku, masalan, Buxoro prokuraturasi advokat orqali biz anaqa qildik. O'shani ham delaga tiqmagan. Tiqmayapti-da, faqat Tagayevni chiqarish maqsad, Tagayevni chiqarish. Tagayevni hurmatli prezident shohi bormi? Bitta ishonadiganimiz sizsiz bizlarni, borku, respublikada. Vazirlaringiz ham mana shu qaramayapti. Prokuratura tim bo'lib, Buxoro prokuraturasi korrupsiyaga botib bo'lgan. Korrupsiyaga botib bo'lgan. Bu qanaqa holat? Kimdan bizlar so'raylik, kimdan so'raylik? Xudo bilan siz qoldingiz faqat, borku. Iltimos sizdan shuni ijobiy hal qilib bering. Qonuniy hal qilib bering. Iltimos sizdan. Shu iltimosimni yerga tashlamang. Siz bitta ishonchimiz sizda qoldi. Hurmatli prezident.